Leksimizi tamamlaştırımız hürmetlik vatandaşım. Bugün çizlak hürmetlik vatandaş 2021 yıl 5. ayının 22. günü. Endi bu haberge qaraysiz, endi bunu sen nazik taraf var bu haberde. Yaponiya harbiy xarajatni o'stirib, Jungoga taqobil turmoqchi bo'ldi. Jungoning tashqi ishlar ministrligining bayonoti Javlijan g'azab bilan javob qaytardi. Mavzuli xabar 5. ayning 21. kuni Van Vit orbiti e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Yaponiya Qo'g'dinish vazirati boshlig'i An Shinfu navbatda oshkora mundaq bildirdi. Jungoning o'zliksiz o'rlayotgan harbiy kuchini nazarga ilib, Yaponiya burunga o'xshamaydigan surat bilan murojaat iqtidorini mudofaa iqtidorini kuchaytirish kerak. Amerika Yaponiya o'tgan oyda e'lon qilgan birlashma bayonotida Yaponiyaning mudofaa iqtidorini kuchaytirish doirasi Tayvan bo'g'ozi bilan cheklanmaydi. Ko'rdingizmi? Tayvan bo'g'ozi bilan cheklanmaydi. Balki Yaponiyaning o'zining mudofaa punktisi bo'lishi kerak. An Shinfuning yuqoridagi ifoda bildirishi Jungo amaldorlarına qarshiligini keltirib chiqardi. Jungo tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Javlijan haftaning 5. kuni yani tönügün muhbirleri kütüveleşeceğine Yaponiyanın fikir bayanaga hücum qilib, harbiy tayyorliklar munosabatini musobaqasi keçirenler targ'ib qilish, hatto Tayvan masalasiga qo'l solish. Yaponiya Tayvan masalasiga qo'l solish. Jungoning ichki ishlariga aralashish xarakteri intayin ig'ir bir ishtor deb ko'rsatdi. Xabarlarga asoslanganda An Shinfu Yaponiya iqtisod xabarlari gazetining ziyoratini qabul qilganda aniq qilib mundaq ko'rsatdi. Navbatda harbiy ishlar tang pungiga Jungo tarafga eg'ishga boshladi. Balki har yili kuchayish vaziyati borliq keldi. Yaponiyaning davlat mudofaa xarajati milliy daromadning 1% o'lchamidan tuvan bo'ldi. Yaponiya buningdan keyin jumladan havo bo'shlig'i, internet, elektronlik, magnit to'lqini qatorliq sohalarda universal davlat mudofaa kuchini taraqqiy qildirdi. Agar Tayvan bo'g'ozida jiddiy ahvol yuz beradigan bo'lsa, Yaponiya Amerika mudofaa hamkorligini masalani qanday tartib soladi deb savol qo'yilganda Yaponiya Qo'g'dinish vazirati boshlig'i An Shinfu mundaq ko'rsatdi. Tayvanning ahvoli faol Yaponiyaning masalasi deb qaralishi kerak. Alashar. Boshda vaziyat to'g'risida nima dedik? Bugun Tayvanga Amerika Qo'shma Shtatlarining tingillatin armiyasi kelib o'rinlashdi dedik. Endi qarang, mana tunugin e'lon qilgan bayonot Yaponiya davlat mudofaa davlat qo'g'dinish qismlarining boshlig'i An Shinfuning nima deydi qarang, Tayvanning ahvoli faol Yaponiyaning masalasi deb qaralish kerak. Biz buni shu ala shahrining deymiz vatandoshlar. Amerika Yaponiya o'tiris to'liq maslahat olib berilib, zo'r tepilganda muvofiq bir shaklda tartibga solinish kerak. An Shinfu yana mundaq ta'kidladi. Bundan keyin Tayvan bo'g'ozidagi yuzlanishga, harakatga davomli diqqat qilamiz. Men araliqda aldirash bo'lib so'zlayolmay qoldim. Yaqinda Xalq Jamhuriyatining raisi Shi Jinping nima dedi desangiz, Sharq ko'tarildi, G'arb cho'kishga boshladi dedi.
Ayni vaqtda Mavzudun Cüngünün dairesi nima dedi? Cüngünün dairesi Şərq şamili, Qərb şamilini besib işləydi. Reis Xi Jinping'in bu degenim Mavzudun şu degenimle oxşaş edi. Lekin bugün hüküm ilan kıldı. Mavzudun şu vaxt şundaq dedi, bugün hüküm ilan kılıp Reis Xi Jinping dedi ki, Qərb çöküşke başladı, Şərq örləşke başladı. Endi vəziyyət müşündə boğanda Yaponiyanın hem de her bir təyyarlıqlarını küçəytiş, devlet müdafiəsini, qoğdunuş kısımlarının qoğdunuş rolunu, ponksiyesini küçəytiş degen gepni elip çıktı ötəndeşəm. Hem de bunu seliştirməyimiz, suniye aldı seliştirməyimiz, reallıq üzü göstərsə eyni çağda Kreml imperiyası, yani sabıq Sovetlə Gümran buluş arpısında dəlmişində qərbi təyyarlıqlar basıp kırıp qalğan edi. Yaponiya hərbi təyyarlıqda küçəytidiğən bolsa, Cüngü bunu qarab duramdı. Yoq. Yani bunu biz hərbi kural yarakla müsabıqsi təyyarlığı ya təyyarlığı müsabıqsi dep atayımız vətəndaş.